Hamma assalomu alaykum. Bugun topik 2 masterclass darslari takrorlash darslaridan sigi darsda o'rganganlarimizni bir bor eslab, takrorlab o'tamiz. Xo'p, avvalambor 51 sigiga keladigan bo'lsak, bir chiqotda 51 da keyingini o'qib, Kyokka nina tragal maral alka maral kaka kan munjangro sishpisho shipchom deyilyapti. Yani keyingini o'qib, K va N harflari kirib boradigan gapni har biriga bir jumladan yozing degan shart kelyapti. 51 sigida kundalik hayotimizda tez-tez ko'rib turadigan qisqa SMS xabarlar, turli xil e'lonlar, email, pochta orqali yozilgan xatlar yoki elektron pochta xatlari, mana shunaqa narsalardan, ya'ni kundalik turmushimizda tez-tez foydalaniladigan matnlarni qisqacha mazmunli matnlarni ko'rishimiz mumkin va bu yerda matndan ikkita jumla tushib qolar edi. Biz shu jumlalarni topishimiz kerak edi. Hammasidan ham muhimi qavsni oldida kelayotgan mazmunni bog'lab keta olishingiz juda ham muhimdir. Mana shunga to'g'ri keladigan narsani topib ketishimiz kerak. Bu birinchi darajada muhim. Ikkinchi, qavsdan keyin nuqta qo'yilganmi yoki so'roq belgisi qo'yilganmi yoki hech narsa yo'qmi, shunga ahamiyat qaratishimiz kerak. Nuqta bo'lsa gapni darak holatida yakunlaymiz. So'roq bo'lsa so'roq shaklida yakunlab, hech narsa bo'lmasa esa demak, ha, bu gap keyingi gapga bog'lanib ketishi kerak ekan deb bog'lovchi grammatikalardan foydalanishingiz kerak. Yakunlovchi sifatida esa ortiqcha boshingizni og'ritib o'tirmang. Matn manida bilan yakunlanyaptimi? Demak, siz ham manida simnida yoki manika simnika grammatikasidan foydalanib yakunlar ekansiz. Matn nimadan foydalanib yakunlayotganiga qarang. 51 juda unchalik qiyin emas, chunki tez-tez o'zimiz kundalik turmushimizda tez foydalaniladigan shakllar bo'lganligi uchun ko'p ham qiynalmaysiz. Misol uchun bu yerda keling birgalikda avval ham bajargan ediga bir bor eslab o'tamiz. Chungoib, ya'ni foydalanilgan buyumlar oldi-sotdisi qilinadigan dastur haqida dasturning ichidagi bir e'lon ketyapti. Uyja panme, ya'ni stul sotiladi. U manvon 50 ming won ekan-a. Chega tarun kosro isaril hage deyosa, panme amida. Men boshqa joyga ko'chib ketadigan bo'lganligim sababli sotayapman. Sayohanji ilnion pakke momoda. Foydalanilganimga 1 yildan tashqari nimadir deyapti. Biz shunday jumla topishimiz kerakki, ilnion pakkega bog'lanib ketish kerak. Mana shu narsani birinchi o'rinda o'ylang. Saulte Hangugo'nun 2A yoki 2B'si de mama pakke andeda. Yani bir narsaga juda ham kam vaqt bo'lganligini ifodalaydigan mama pakke andeda grammatikasi bor edi. Xuddi mana shu grammatikamizning davomi yetishmayapti bu yerda. Deb ko'rib chiqamizda, ilion pakke andedani gap holatida keltiradigan bo'lsak, antesim dedi. Bir yildan ortiq bo'lmadi degan ma'noda yakunlanadi. Ya'ni bu yerda sizni koreys tilini o'rganish obayingizdagi bilimlaringiz kerak bo'ladi. Bularsiz qiyin bo'ladi. Momo pakke andeda grammatikasi zarur bo'ldi. Mana shunday qavsni oldiga bog'lab keta olishingiz kerak. Tarjimasi nima bo'ladi? Foydalanganimga bor yo'g'i 1 yil bo'ldi degan shaklda keladi. Buni Telegram kanalimizga ham bir bor yuklagan edim, batafsil tushuntirilgan videosini. Bugungi niyatimiz 51 ni yozilish mana shu 51 ga nima javob bo'ladi deb emas. Umuman olganda 51 ga qanday yondash? Mana shu narsani o'rganamiz. Keyingisiga o'tamiz. TikTok pushimyon punmyoni mame moda. Bevosita o'z ko'zlaringiz bilan ko'rsangiz, aniq ko'nglingizga nimadir deyapti. Mame mame so'zidan keyin nima keladi? Faqat mame tilda yoki mame antildani ko'rsatishimiz mumkin. Demak, bu yerda fe'l ana. Mame tilda fe'l kelar ekan. Endi grammatikani qanday topib olamiz? Bu yerda grammatik punmyongi so'zi yordam beradi. Punmyongi degani aniq degani, to'g'rimi? Aniq ko'nglingizga mana bu ish harakat bo'ladi.
Mana bu holat bo'ladi, ya'ni aniq ko'nglingizga yoqadi degan mazmunni ifodalayapti. Demak, grammatika sifatida grammatikani qo'shadigan bo'lsak, grammatika bilan birgalikda buni o'chirib tashlaylik-da, to'liq grammatikaga qo'shib yozamiz. Ma'mi til koyeyo. Ma'mi tilda so'ziga endi undosh bilan tugayotgani uchun unga il-ko-ye-yo qo'shiladi. Koreys tilida shunday qoida bor. L harfi bilan tugaydigan sifat fe'llarga birinchi undosh harfi L bilan boshlanayotgan grammatikaga qo'shilsa, unda L qisqarib ketadi. Ya'ni so'zdan L qisqarib ketadi-da, endi unda T qolayapti. Ta boshlanish harakat moq o'zi azaldan tushib qoladi, birinchilardan bo'lib. Keyin ikkita L-lar uchrashib qolayapti. Bunday paytda asosdagi L qisqaradi va T qolayapti. Endi biz unga L-koyeyon qo'shamiz. L-koyeyo shaklida qolayapti. Yakunda nima bo'ladi? Jamlaydigan bo'lsak, ma'mi til-koyeyo. Ma'mi til-koyeyo shaklida yakunlanadi. Ya'ni takrorlab o'taman. Avvalo sizni tanlagan so'zingiz, so'zini topib olishimiz kerak. So'zimiz qavsni oldida kelayotgan jumlaga bog'lanib keta olishligi kerak. Ma'mi tilda buni deyarli hammamiz bilamiz, ikkala ot va fe'lni birgalikda yurishligini, bir-biridan ajralmas ot va fe'llarligini. Endi grammatika esa uning o'rtasida kelayotgan grammatikalar yoki mana bunday kalit so'zlarimiz grammatikani topishda yordam berar ekan. Buni 51 nazariy darsimizda 51-da atroflicha foydalanilgan so'z va grammatikalar darsida batafsil o'rgangan edik. Hali ham Telegram grupamizda o'sha kalit grammatikalar, kalit so'zlar turibdi. Hali ham kechikmadingiz, bir bor takrorlab olishni tavsiya qilaman. Qayerdan bilasiz, ertaga aynan siz takrorlagan shakl tushib qolishi mumkin. Arzimagan 5-10 daqiqa vaqtingiz ketadi, lekin natijada katta foydasi tegadi. Endi boshdan oyoq bir bor o'qib qo'yaylik-a. Ija panne umanon. Stul sotiladi 50 ming won. Chega tarim kozro isaril hage deyoza o panne ham nida. Sayon hanji ilyon pakke andesim nida. Chikcho pushimyon punmyongi mame tilkoyeyo. Uzur. Mana shu yerda xato ketib qopti. Til koyeyo mumkin emas edi. Til komnida shaklida foydalanamiz. Grammatikalardan xato foydalanib qo'yibmiz. Chunki matnimiz manida ismida bilan foydalanyapti. Ma'mi tildagi qo'shamiz. Komnida. Rasmiy shaklda yozishimiz kerak edi. Til qoladi. Til komnida shaklida yozamiz. Keyin bu yerga plusni qo'yadigan bo'lsak, yakunda ma'mi til-komnida shaklida yakunlaymiz. Hayron bo'ldim, nega bu yerda ayoyo qo'shib qo'ydim deb. Chikchop pushimyon punmyongi ma'mi til-komnida. Konchima sishin punin ara yo'lakchoro yo'lak chushibsho. Yo'lakcho ko'ngilkon isamsa yukchil palku bo'lib kelyapti. Takrorlayman. Eng muhimi bu qavsning oldida kelayotgan so'z. Birinchi shuni izlab ko'ring. Momo pakke so'zi matnda yo'q. Ma'mi so'zi yo'q. Demak, o'zimiz topar ekan. Momo ilnion pakke. Hanguge onje yukke bol pakke andesayo. Koreya kelganiga bor yo'g'i 6 oy bo'ldi. Ha, mana shu grammatikaning qolgan ikkinchi qismi andeda qismi yetishmayotgan ekanda deb taxmin qilishimiz kerak. Yoki ma'mi so'zidan keyin doim tilda birga yurar edi. Ma'mi tilda ko'ngliga o'tirmoq. Bu yerda oldida punmiyami aniq degan so'z turibdi. Demak, aniq ko'ngliga o'tirmoq holati bo'ladi. Aniq ko'nglingizga yoqadi. Ma'mi tilkomnida shakli kelar ekan deb taxmin qilishimiz kerak. Va yakunlovchi sifatida qavsdan keyin nuqta bormi? So'roq bormi? Yoki hech narsa yo'qmi e'tibor qarating. Agar nuqta bo'lsa gapni xuddi yuqorida tessimnida il-komnida shaklida darak shaklida yakunlashimiz. So'roq bo'lsa, so'roq grammatika bilan yakunlashimiz. Hech narsa bo'lmasa esa, keyingi gapga bog'lab ketuvchi
maqbul bo'lgan bog'lovchi topib qo'yishingiz kerak. Xo'p, endi savollarga o'tamiz. Muhammad Tishil Komnida. Bu ham yaxshi variant. Men umuman olganda, bugun bu sigini tahlil qilish emas, 51 ni yozish niyatimiz. Shuning uchun faqat bitta yozdim. Turli xil variantlarni yozsangiz bo'ladi. Muhammad Tishil Komnida. Xo'p, kimda yana qanaqa savollar bor? Chatting jangi. Bir daqiqa. Mikrofon yoqishga ruxsat ochib qo'ydim. Kimda savol bor? Savolda bo'lsa eshitaman. İllik birini yazılı şekli bulunca savolları yine bulsa eşitemem. Selamun aleyküm, yaxşı mısınız? Aleyküm aleyküm. Men ana kel cevabiga özüm yana başqa variantimni, özüm men ham twist deb yozardim, lekin andomasoyo desam nima bo'lardi? Shu haqida fikringiz nima? Qisman. Sayohatchi Ilyon Pakki andomasoyo. Qisman bal olasiz unday holatda. To'liq bal ola olmaysiz. Nega desangiz, koreys tilida og'zaki nutq bor. Og'zaki nutqda misol uchun ko'nglingizga yoqqan grammatikani ishlataverasiz, lekin yozmada o'ziga yarasha qoidalari bor. Mana bu kelsa albatta bu keladi. Bu kelsa albatta bu kelishi shart kabi qoidalari bor. Bu qoidalarga to'g'ri kelmaydi, lekin javobingiz 100% xato ham emas, 100% to'g'ri ham emas. Sizga pubun chomsoq, ya'ni qisman ball beriladi. Qay darajada javobga yaqinlashayotganingizga qarab, 1 0 balldan 5 ballgacha olishingiz mumkin. Lekin to'liq 5 ball olish uchun qoidalarga rioya qilingan holatda yozilishi kerak. Ammo pakka amdayda doim birgalikda keladi. Mana shunday bo'lishi 5 ball olish uchun shunday bo'lishi shart. Tushunarli, kattakon rahmat. Savol uchun sizga ham rahmat. Sajana ismida. Misol uchun bu javob ham yomon emas, lekin 5 ball olib bo'lmaydi. Ammo pakka andayda doim birgalikda qo'llaniladi. Grammatiksi, matn yozish qoidalaridan kelib chiqadigan bo'lsak. Buni qo'ysangiz ham xuddi ma'no chiqayotgandek to'g'ri, lekin munhyam deb, ya'ni matn yozilish shaklini qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, 50 bu yerga k'ga qaysi kiradi, qaysi kirmaydi degan ma'noda emas, savollarni 51 ni yozilish shakli bo'yicha savollaringiz bo'lsa eshitaman. Chunki buni allaqachon Telegram kanalimizda ham, onlayn darsda ham tahlil qilib bo'lganmiz. Xo'p, bo'lmasam 51 ni yakunlab 52 ga o'tamiz. Mikrofonlarga ruxsatni o'chirib qo'ydim. To'g'ri tushunadigan umiddaman darsning sifati uchun. 52. 52 da bizga endi 51 dan farqli ravishda bizga bir ilmiy, ommabop ma'lumot, ya'ni bizga arzigulik bir ma'lumotga arziydigan ilmiy maqolalarni bir qismi beriladi. Ya'ni siz bundan o'qib o'zingizga bir ma'naviy ozuqa olishingiz mumkin. Mana shunday ma'lumotli matnlar keladi. Va bu yerda ham xuddi 51 ga o'xshab ikki jumla tushib qolgan. 52 ni bir yaxshi bir yomon tarafi bor. Yaxshi tarafi ko'pincha javob matnning ichida yashirinib yotadi. Tayyor javobni ko'rsatib turishadi deyarli. Lekin degan joyi bor. Mana bu kelsa albatta bu kelishi shart degan nuqtalar bu yerda yanada jiddiylashadi. Yaxshi ball olish uchun qaysi grammatikadan so'ng qaysi kelishli haqida sizda
ma'lumot bo'lishi kerak. Va so'z boyligi ham biroz murakkablashadi. Ijobiy tarafi esa agar yaxshi e'tiborli bo'ladigan bo'lsangiz, 100% javob matnning ichida yashirinayotgandir. Keling birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushibibon, tamil ilko, kyokuanina troygal marl, kakak han munjangros shipshio. Ya'ni keyingi o'qib, k va n harfi kirib borgan gapni har biriga bir jumladan yozing, 10 ball deyilyapti. Maksimal yaxshi yozilgan k va n ga 5 balldan umumiy 10 ball olishingiz mumkin. Undongil halte Muril Mashimyon undo hyokkoga torojindagi singan xanim saramdiri itta. Ya'ni mashg'ulot o'tkazayotgan paytda suvni ko'p ichsangiz, mashg'ulotning samarasi tushib ketadi deb o'ylaydigan odamlar bor. Kronda Murun undo hyokkori nupinin chunyoxan yoqaril hamda. Lekin suv mashg'ulotning samarasini oshiradigan muhim rolni bajaradi. Kareso muril chaju mashoya undong hyokkaril mommoda. Shu sababdan suvni tez-tez ichsangizgina mashg'ulotning, sportning samarasini nimadir deyapti. Xo'p, birinchi bo'lib so'zini topish kerak. Birdaniga to'liq topishga emas, avvalo so'zini topishga harakat qiling. E'tibor beradigan bo'lsak, mommo undong hyokkaril degan so'z matnimizda bor. Shundoqqina avval yopdi. Undong hyokkaril so'zi kelyapti. Undan so'ng nima kelibdi? Nupida so'zi kelyapti. Demak, bu yerga kirib boradigan so'zimiz ham nupida ekan. Undong hyokkaril nupida, ya'ni mashg'ulotning samarasini oshirmoq degan so'z kirib borar ekan. Keyin grammatikaga. Grammatikaga bu yerda e'tibor bersangiz, ammo aya, oya grammatikasi kelyapti va kireso. Kireso ham bitta kalit bog'lovchi kiresodan keyin muammo ilsuitta. Ilsuitta va ilsudoitta shakli yoki umma aya oya muammoril ilsuitta grammatikasi kelar edi. Ba'zan bir ishora sifatida keladi. Bu matnimizda esa ikkita ishora bizga faqatgina emas, ilsuitta grammatikasini foydalanishga da'vat qilyapti. Nupilsuitta. Ya'ni mana buni qilsangina, tez-tez suvni ichsangina mashg'ulotning samarasini oshirishing mumkin. Bu bo'lsagina bu bo'ladi. Yo'lishimi ko'ngbiril heya. Yugubil padilsuitta. Astadil o'qibgina 6-chi darajani olish mumkin. Yo'lishimi nuruk heya hanguga kalsuitsayo. Astadil harakat qilibgina Koreyaga borish mumkin. Mana shunda buni qilsangizgina mana bunga ega bo'lasiz degan ma'noda keladi. Mana shunday sizda qaysi grammatikadan so'ng qaysi biri kelishligi haqida ma'lumot bo'lsa, u darajada yozish qiyin emas. O ma'lumot yo'q bo'lsa-chi, biroz qiyinchiliklarga yo'l qo'yishingiz mumkin. Davom etamiz. Itte tatta mulpodanan chagavun muril omoda. Bu paytda issiq suvdan ko'ra muzdagi suvni nimadir qilyapti. Suvni nima qilish mumkin? Yuqorida ichishga oid so'z ketganida momo muril izlab ko'ramiz matnda. Daqiqa. Muril so'zini izlab ko'ring. Muril sherigi sifatida mashida so'zi kelyapti. Demak, bu yerga kirib boradigan so'z mashida ekan. Mana shunday matnni tanlash kerak bo'ldi. Endi grammatikachi. Momo poda grammatikasi bizga kalit grammatika vazifasini bajarib beradi. Momo poda, ya'ni undan ko'ra buni qilish kerak. Undan ko'ra buni olish kerak. Undan ko'ra buni tanlash kerak yoki nimadir qilish kerak. Unga qaraganda buni qilish kerak degan ma'noda momo podanin, igo podanin chagoril he hamda undan ko'ra mana buni qilish kerak degan ma'noda aya oya hada grammatikasi qo'shiladi. Mashoya. Shaklida javoblarni yozamiz. Takrorlayman.
birinchi o'rinda shundoqqina qavsni oldi kelayotgan so'zni matnni ichidan izlang. Ortiqcha boshingizni og'ritib o'tirmasdan. Topilmasa keyin o'zimiz biroz o'ylashga harakat qilishimiz kerak. Siz misol uchun qaysi grammatikadan so'ng nima kelishligini bilmasangiz, ichingizda bir necha bor o'zbekchasiga o'qib ko'ring. Bu paytda issiq suvdan ko'ra muzdak suvni ichmoq. Demak, ich kerak degan shakl kelayotgan ekan deb taxmin qilishimiz mumkin. Endi buni turli xil variantlarda yozsangiz bo'laveradi endi. Mashoya hamda turli xil variantlar ko'rib chiqsangiz, mashinaning boshi to'xta. Kabi o'xshash variantlarni yozib ketaverasiz. Baribir hammasini topish usuli bir xil. Bundan ko'ra bu yaxshi. Bundan ko'ra buni qilish kerak degan formulada umo podanan ushbu grammatikalarga ishora qiladi. Yoki nupil koshida o'xshash xususiyatli grammatikani yozib ketaverasiz. U yog'i ko'p ham sizni qiynamaydi. Yakunlovchi sifatida esa matnga e'tibor bersangiz, hamma gaplar nida, itta, ida bo'lib, matn insho yozish grammatikasi bilan yakunlayotganini ko'rib, siz ham ha, bu matn shu bilan yakunlanar ekanda degan fikrda kelib yakunlab qo'ysangiz bo'ladi. Keling endi boshdan bir bor o'qib chiqib qo'yaylik. Undomul halde murul mashmion undom kokkoga torojindago senga xonan saramdir itta. Kronde murun undom kokkoar nupinan chumyohan yo karahanda. Kreso murul chaju mashoya undom kokkoar nupil su itta. İtte tatatta mul podanan chagaun murul mashoya handa. Vinyamyon chagaun murul mumito hapsuagi temunida. Nimagaki muzdak suvni tanamiz yanada yaxshi hazm qilganligi tufaylidir deb yakunlanyapti. E'tibor bersangiz, matn bu yerda yana bir grammatik qoidaga rioya qilyapti o'zi. Venya hamyon bilan gap boshlansa, ki temunida bilan yakunlanar edi. 52 o'zi qo'ygan qoidalarga o'zi jiddiy rioya qiladi. Mana shunday. Xo'p, endi savollarni ko'rib chiqamiz. Nupil suyitta, mashoya hyokkoga itta. Mashoya hyokkoga itta, mashoya handa. Mashining boshi chotta, bular ham o'xshash variant sifatida yozaverasiz. Mashoya. Undan ko'ra, mashining boshi hyokkoga chogida. Shining boshi hyokkoga chogida deb yozilgan yanada maqsadga muvofiq. Mashoya hyokkoga chogida degan shaklni misol uchun o'zbek sifatida tushundim nima demoqchiligingizni. Yoki odatda koreys tilida bundan yozilmaydi. Qilsa yo hech ko'rmagan ekanman. Biroz balandroq gapiring, ovozingiz past eshitilyapti. Meni ovozim 10 balli sistemada nechchi balga eshitilyapti sizlarga? Chetinchangga bal qo'yib yuboramiz. Rahmat, yetarli. 10 dan 10 bal ekan. Xo'p. Qobilxon shi, menimcha siz o'zingizdan tekshirishingiz kerak ekan muammoni. Xo'p, ko'pchilik 10 10 bal qo'yishgan asosiy qism. Xo'p, endi 52 bo'yicha savollarni eshitaman. Xoh mikrofon orqali, xoh chettingchan orqali yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum, yana men. Eshitaman. Javobimni ko'rdingiz-a menimcha. Birinchida men ham KSda Kyokda no pilsu itta dedim. Ikkinchi variant esa Mashoya Hyogvaga itta o'zidan-o'zi. Ya'ni men ham hozir undan oldim, mana ertaga to'piq imtihon topshiramanda men ham. Hozir Toshkentga keldim. Xullas kitoblarda o'qib chiqqanimga o'zidan-o'zi topdim-da javobni. Mashoya xiyoglarga itta degan so'z o'zidan-o'zi to'g'ri bo'lib, shu shashilib yozdim sizga. Ashinga demak, men mashinan goshi xiyoga chogida deb yozishim kerak ekan-da, to'g'rimi? Nima desam bo'ladi? Ba'zi narsalar bor, tarjima qilsangiz, o'zbek tilida to'g'ri keladigandek tuyulaveradi. Siz bu muammo qayerdan kelib chiqqanini aytaymi? Siz koreys tilini o'zbek tilini tarjima qilib o'rgangansiz, misol o'rganasiz to'g'riroq.
Koreys tilini boshlang'ich darajani tarjima qilib, ya'ni birinchi xayolda o'zbekcha gap tuzib olib, keyin uni koreyschaga o'girish kerak. Birinchi boshlang'ichda, lekin 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi darajaga borar ekansiz, xayolingizda ham koreyscha fikrlash kerak. Menimcha, koreys tilini O'zbekistondan turib o'rganayotganingiz ta'siri bu. Tarjimangiz tushundim. Tarjima ma'nosidan to'g'ri keladi, lekin odatda bunday shakldan foydalanishmaydi. Tushunyapsizmi? Ha, tushundim, tushundim. Misol uchun, xuddi chet ellik odam o'zbek tilini o'rganib, chet eldan kelsa, haligi g'alat holatlarga tushib qolgandek vaziyatda tarjimasi tushaveradi-yu, lekin to'g'ri kelmay qoladigan holatlar bor. Koreys tilini Katakara var. tarjima qilib emas, o'ylayotganda ham koreyscha o'ylash kerak. Endi koreys bo'lib qoling, koreys odamlarga o'xshab o'ylang demoqchi emasman. Xayolingizda ham misol uchun avval o'zbekcha gap tuzib olib, keyin uni koreyscha o'girish emas. To'g'ridan to'g'ri xayolan ham koreyscha o'ylab, koreyscha so'zlar bilan o'ylash kerak demoqchiman. Ya'ni gapimni noto'g'ri tushunib olmadi. Tushunarli, tushundim so'zining. Rahmat. Keyingi savolga o'tamiz. Yo, men necha ball bergan bo'lardingiz? Shunga qiziqyapman. Nobel Svitani bir lekin to'g'ri qildim, lekin keyingisi chicha xatoroq bo'libdi. Plus minus 4 ball. Balkim 5 olishingiz ham mumkin, 3 olishingiz ham mumkin. Menimcha 4 deb o'ylayman. Xo'p. Tushunarli. Meni gapimni biroz noto'g'ri tushunibsizlar. Mana bu 52 bo'yicha emas. Rasmdagi 52 bo'yicha emas. 52-sigi topshirig'i bo'yicha qanaqa savollar yana bor dedim. Menda savol boru, lekin uni yechimi bormikan? Bunaqa kitoblardagilarni yechalayapman, lekin imtihonga kirganda doim 52-ni yozolmaymanda, nimagadir? Shu muammo. Nimagadir imtihon paytida shoshilganim uchun umuman javob kelmayapti-da, tushunami ham qolyapman o'zidan o'zi. Tezroq 53-da 54-da yozishim kerak deb o'shanga berilib ketib qolyapman. Ha, bu o'zingiz ruhiyatingizdagi muammo. Uni misol uchun o'zingiz yengib o'tishingiz kerak bu narsani. Imtihon hayajoni balkim. Hop, bo'lmasam 53 haqida gaplashamiz. Sigi. 53 sigin sharti bilan avvalo tanishib chiqib olaylik-da. O'shibsanmi? Tamil chamgo hayo, chuban kajon chepim, suchurek pyon, Hyon Huang Ye Dehan Kiril Ibegi So Sambik Charo Kiril Charo Sishio Tan Kiril Chimogul Sijim Ashio Samship Chom deyilapta. Yani kengiden faydalanıp uy rozgar maişi teknik büyümlerinin ekspert düşürme hala taktadagi matinne 200-300'lik boğun yazayım. Bırak matinge sarlavka yazmayın deyilapta. Hop, avalan bar 58'de bizge odatta ikide grafike ve kuyide malumatlar geledi. Birinchi o'rinda ko'rib chiqib, o'zi nima grafiki, nima haqida borayapti? Shularni ko'rib chiqishimiz, biror tahlil qilishimiz kerak. Ha, birinchi grafikida yillar ketayapti. Yillar bo'yicha o'sish. Keyingisi mahsulotlarning har biriga oid qancha eksport bo'lgani ketayotgan ekan deb tahlil qilib olishimiz kerak. 53'te eng muhim shartlardan biri birorta ma'lumotni tushirib qoldirmaslikdir. Birorta raqam, birorta so'z bu yerdan tushib qolmasligi kerak va o'zimiz ham osmondan ma'lumot olib qo'shmasligimiz kerak. Muhim shartlardan biri. Tushib qolsa ball olib tashlanadi. Agar yo'q ma'lumotni qo'shib qo'ysangiz ham ball olib tashlanadi. Shularga e'tiborli bo'linglar. Qop keyingisi yozish qoidasi bo'yicha chapdan o'ngga, yuqoridan pastga, chapdan o'ngga, yuqoridan pastga ketma-ketlikda bajaramiz. Pastga tushayotganingizda ham chap tarafdagini avval, keyin o'ng tarafdagini ketma-ketlikda yozishingiz kerak. Kirish asosiy qism va yakunlab yozamiz.
Kirish qismimizda avvalan bor ushbu chariyo materialni qayerdan kelib chiqqanligini, ya'ni Chosakigwan o'rganuvchi byuroni topishingiz kerak. Kwansechon. Kwans birinchi odatda men joy nomidan yozishni boshlayman. Bu videoni oldin 53 yil yozilish shakli ham oldin qo'ygandim. Shuning uchun bugun darsda yozilishni emas, umumiy qanday yondashuvni o'rgataman. Birinchi joy nomidan boshlab, keyin solmin cho'sa, ya'ni so'rovnoma bo'ladigan bo'lsa, necha ming kishining o'rtasida o'tkazilganligini yozishingiz kerak. Keyin nomiga o'tamiz. Kwanse chon eso. Chuban kajon chepum suchu hyonhuange tehan. Chosaril shilchi hayotda, ya'ni bojxonada uy ro'zg'or maishiy texnika buyumlarining eksport tushum holati haqidagi tekshiruvni o'tkazishdi. Keyin Chosak kolgol salpio bo'lmayon, ya'ni ushbu o'rganish natijasini ko'zdan kechirib chiqadigan bo'lsak, deb birinchi grafikni odatda shaxsan men yildan boshlab yozishni yaxshi ko'raman. Ichonchi palnione. Keyin birlikka o'tasiz. Ishibok miqdor, keyin birlikka o'tamiz, tanbiyaga. Ishibok tallo yotdon, ya'ni 2018-yilda 2 milliard dollar bo'lgan uy ro'zg'or maishiy texnika buyumlar eksporti tushumi, mana shuncha bo'lgan eksport tushumi chirokona chinga hisob, ya'ni 700 million dollarga o'sib, yoki shunchaki chinga hisob desak ham bo'ladi, kiga chinga hisob desangiz ham bo'ladi, oradagi vaziyatga qarab, qay darajada o'sayotganiga qarab, kiga chinga hisob ichon ishim neone ishib chirok talloy to'daran hosil bo'lsa, ya'ni bir miqdor o'sib bir yerga borar ekan, ammo to'darat hetta bir miqdorga o'sib yetib chiqdi degan ma'noda, yoki pastga tushib ketsa muammoyi pulga hetta bor yo'g'i shu miqdorni ko'rsatdi, deb yakunlashni tavsiya berardim. Keyin bog'lovchi masalasi keladi oldingizda. Bog'lovchini esa bir grafikdan ikkinchi grafikka o'tayotganingizda tahlil qila olishingiz kerak. Misol uchun, birinchi grafikda yillar kelsa, ikkinchisida ham yillar kelib, o'sishga oid so'z, o'sishga oid grafik kelayotgan bo'lsa, ikkalasi ham o'sayotgan bo'lsa, taraso bu o'sdi, ortadan bu ham o'sdi degan ma'noda. Birda o'sa, birda tushish bo'layotgan bo'lsa, ham panniyona bunda o'sdi, biroq mana bunda tushdi degan ma'noda qarama-qarshi xususiyatlarni panniyonada bog'lagan maqsadga muvofiq. Endi bu grafikamizni holatidan kelib chiqadigan bo'lsak, chap tarafda umumiy barcha uy ro'zg'or maishiy texnika buyumlarining eksport holati turibdi. Bu yoqda esa har bir turlari bo'yicha eksport tushumi turibdi. Shuning uchun bu umumiydan donaga har biriga o'tayotganligi uchun mana shu 2020-yilda ishib chirib talloy to'dar etdi. Kichungi bularning orasida har biriga mana shunchadan bo'ldi degan ma'noda kichungi ichon ishimdan pummok piol suchuregan ningchangoga ishibu ok talloro qajang nopke natanatta, yoki birinchi o'rinni egallar desangiz ham bo'ladi. Illiveril chajihetta desangiz ham bo'ladi. Xuddi aylana shakldagi grafikni yozish shaklidan foydalansa bo'ladi deb o'ylayman. Tamro shikki sechokkiga chirok tallo virgul open opni saok talloro ko'tarilyotta. Ya'ni keyingi o'rinlarda shikki sechokki, ya'ni idish yuvish texnikasi qurilmasi 700 million dollar open nima deymiz biz? Elektron pech deymizmi o'zbek tiliga? Chonjalinjini open 400 million dollar, keyin 400 million bilan keyingi o'rinlarni egalladi. Kriteriyotta deb yakunlagandan so'ng majmagaro gitaga irob talloyi pulga aytdi. So'ngida va boshqalar Irokka, ya'ni 100 million dollarga gina yetdi xolos degan ma'noda yakunlasak bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni chapdan o'ngga qarab sekin grafikni holatida tanishtirib ketaverasiz. Va ikki grafikni tanishtirib bo'lganingizdan so'ng yana bir bor abzats tashlashni tavsiya qilaman. Quyida ma'lumot qismiga o'tayotganda boshda bitta abzats tashlab, birinchi va ikkinchi grafikni bittaga yozib,
keyin ma'lumotlar o'tayotganda yana bir bor abzas tashlab ketaverasiz. Bu yerda faqatgina Pyeonghwa warning ko'rsatilyapti, ya'ni yuqoridagi shu o'sishga olib kelgan omillar, shunday o'zgarishga olib kelgan omillarni ko'rsatib o'tib ketilyapti va ma'lumotlarda kiritayotganingizda, misol uchun yo'naltirgichlarga ham, ya'ni strelkalarga e'tibor berishingiz kerak. Strelka bu yoqqa qarab turgan bo'lsa, buni mana bu narsani bu keltirib chiqardi, ya'ni bu birinchi paydo bo'lib, mana buni paydo bo'lishiga olib keldi degandek, momo ro yoki momo ro ine, ro ine shaklida kelishi yoki tepaga qarab turgan bo'lsa, o'sishga oid so'z qo'yamiz o'rniga, pastga qarab turgan bo'lsa, tushishga oid so'z. İki miqdorning orasida kelayotgan bo'lsa, shunchadan degan ma'noda eso shaklida keladi. Holatga qarab, nimalarning orasida kelayotganiga ham qarashingiz kerak. Bu yerda ma'lumotlarning orasida kelayotganligi uchun bu narsa buni keltirib chiqardi. Hamguk halliro ine. Hamguk chepume inji doga chinga hetta. To'an chibeso yorihan yorilchiligini humchuk e. Çıngaro o'sishi bilan chuban qajon chepu mekanchimi sangsin hayot ketdimunida deb, misol uchun iroini deb bir marta iroini deb ifodalasangiz, yana ifodalasangiz g'alati tuyuladi. Shuning uchun ingliz tilida ironi o'zi, lekin umuman chinga hamroso, umuman iroso turli xil qancha ko'p grammatika bilsangiz, shuncha yaxshi, yanada ko'proq balolib boraverasiz. Va shunchaki bilmasangiz, maksimal darajada tush so'zlarni tushunmayotgan bo'lsangiz, yozishga harakat qiling. Bilsangiz esa iloji boricha oralariga grammatikalarni qo'shib ketishimiz. Chingadagi hadasi bor buni deb va hadasini qo'shib, homchog, shunchaki bu yerda otlar ot shaklida yozib ketilyapti. Homchoge, ya'ni uy, uyda hayot kechiradigan, ya'ni nima desam bo'ladi? Uyda ovqatlanadigan uy oilalari degan mazmunda kelyapti. Mana shularning o'sishi degan ma'noda ning, misol uchun ay grammatikasi innan iga ilril kabi grammatikalarni qo'shgan holatda ko'chirishimiz kerak. Xo'p, asosan ma'lumotlar shu. Bugun yuqorida aytib o'tganimdek, sizga yozish darsimiz emas, o'tganlarimizni bir bor yodga olib oldik. 53-sigiga ham ma'lum bir vaqt bo'lib qoldi o'rganganimizga ham. Shuning uchun imtihon oldidan bir bor takrorlasak, foydadan xoli bo'lmaydi degan ma'noda yozdim. Tushuntirdim to'g'rirog'i. Xo'p. Savollarga o'tamiz. Ustoz, agarda so'zlarni tarjima qila olmasak, nimani maslahat berasiz? Sözünü tushunmasdan qanday yozish mumkin? Maksimal darajada bilgan so'zlaringizda harakat qilib foydalanishga harakat qiling. Ichida misol uchun hamma so'zni bilmasligingizning iloji yo'q. Agar hammasini bilmayotgan bo'lsangiz, avvalo koreys tilini o'rganish kerak, topik topshirishdan avval. Koreys tilini o'rganib, keyin topikka harakat qilish kerak. Endi ichida qaysidir so'zlarni bilmayotgan bo'lsangizchi, atrofidagilardan foydalanib, taxminan agar shu gap o'zbekcha gap bo'lganda edi, bu so'zning o'rnida mana shu o'zbekcha so'z kelishi mumkin edi deb taxminan bo'lsa ham tarjima qilishimiz kerak. Agar siz so'zini tarjima qila olmasangiz, umuman tarjimaga tushunmasangiz, qandaydir formula yo'qdir. Mana bunga rioya qilsangiz, koreys tilini o'rganmasdan ham topik bajarsa bo'ladi, topik olsa bo'ladi deb o'rgatsa. Baribir hech bo'lmasa 60-70% tushunish kerak. Bilmagan so'zlaringiz esa hech bo'lmasa taxmin qilishimiz kerak. Taxmin qilib, tarjimasiz baribir qiyin deb o'ylayman. Xo'p. Mayli. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Men gapiraman desam ovozim bormayapti. 52-sigi o'rtada bog'lovchi ham kelishi mumkinmi? Ha, albatta. Doim ham qavsdan keyin nuqta yoki so'roq kelavermaydi. Hech narsa yo'q bo'lsa, avval gapni keyin gapga bog'lab ketishingiz kerak bo'ladi. Mavzusi yo'q bo'lsa, doim ham mavzuni jiddiy ahamiyati yo'q 52-da. 52-ga o'zi mavzusi bo'lmaydi. Mavzu qo'yilmaydi.
strelka o'ngdan chapga qarasa, unday holatni ko'rmagan ekanman. Strelka faqat chapdan o'ngga qarab turgan holatlarni ko'rgan edim. Agar o'zingiz ko'rganingiz bo'lsa, screenshot qilib, gruppamizga tashlang, ko'ramiz, tahlil qilamiz. Voning oxiridan voning yozayotgan paytingizda temunida bilan yakunlaganingiz maqsadga muvofiq albatta. Nuqta misol uchun qanday nuqta deyapsiz? Qayerda nuqta kelsa? Mikrofonni yoqishga ruxsat olyapman, bir daqiqa. Alibek aka, nuqta qayerda? 79-chi fonda ko'rib chiqqandimda, o'shunda katta nuqtalar keladi yo o'rtasida, masalan, voningda yoki o'sha ikkita, masalan, o'sha oxiridagi bunda hozir voningda shunchaki to'g'ridan-to'g'ri chiziqchalar bilan ketyapti-da. Bundasida esa 79-chi topik testda keyga kelayotgani ikkita nuqta bilan boshlanganda, boshlanishida katta nuqtalar bilan. O'shanisida bog'lab ketish qanaqa edi, shuni islom aytganim. 79. Jadvalni kelib qolgan. Men tasavvur qila olmadim akajon, aytmoqchi bo'lgan vaziyatingizni. 79 ni 53 ham yo'q ekan, kompyuterimda topa olmadim. Agar screenshot qilib tashlasangiz, ko'rib tahlil qilishimiz mumkin. Aha, hozir. O'zingiz Telegram'ga tashlab olaymi? Ha, tashlab qo'ysangiz, ko'rib tahlil qilamiz. Xo'p, 53 sigida ham mavzusi yo'q bo'lsa qanday yoziladi? Mavzu bo'lishi mumkin emas. Mavzusiz 53 sigi bo'lmaydi. Doim qo'sh tirnoqning ichida uni mavzusi keladi. Chuban kajon chepum suchul ek xiyon xiyon xvang etegan. Momo etegan kiril deb doim shartda uni mavzusi keladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Cho'sa kelyapti-ku. Cho'sa kiyman. Hop. O'shani o'rniga anov keladi-ku, chariyo ma'lumot degan narsa. O'shanda chariyo deb yozish kerak. Men ko'pincha cho'saril shilsha hayotda deb ketaman-da, chariyo kelsam. O'shanda qanday bo'ladi? Endi ayni o'sha chariyoni yozishadi. Shartmi deyman? Yo'q, endi chariyo deb ikki nuqta qo'yib joy nomi keladi. Bunday holat ham bo'ladi. Bu paytda shu chariyo qayerdan kelib chiqqanligini ko'rsatadi. Mana shu yerdan deb boshlab ketiladi baribir. U chariyoni oldida kelayotgan so'zning ahamiyati yo'q. Muhimi chariyo bo'ladimi, chosaki g'on bo'ladimi? Iltimos, gapirayotgan mikrofonni o'chirib olamiz. Chariyo bo'ladimi, chosa kiygan keladimi, joy nomi kelayotganda joy nomi shu joy nomiga esa qo'shib yozib ketasiz. Rahmat. Menda ham savol bor edi. Istaman. E tege shishihan chosa kulguay tarimyon deb yozgan yaxshimi? E texan chosa kulgua deb yozib ketgan ma'qul. Yaxshi savol bo'ldi. Momo e texan. Iltimos, savoldagi mikrofon o'chirib olaylik. Juda shovqin kelib, odam diqqatini buzayapti. Momo e texan yoki momo e texe. Ve buni sos ham bor. TSO shaklida ham kelib turadi. Bularni qachon qo'llash kerak? Qachon qaysi birini qo'llash kerakligining shartlari bor. Agar bu grammatikadan so'ng ot so'z turkumiga oid so'z keladigan bo'lsa, texan qo'llaniladi. Agar bu grammatikadagi sifat yoki fe'l kelsa, TSO keladi. Endi gapingizni ayting-da, xato yoki to'g'riligini ko'rib chiqamiz. E tehe shilshihan
Çosak yol guayı tarımyon. Bu doğru ya. Degen makul mu? E tehan. E tehan çosak yol guay. Çosak yol guay. Bu doğru ya. Yoki e tehe. Şilşihan çosa kuyolguayı tarımyon. Şilşihan. Muhimi şu yedi. Karan, momoye tehandaki çosa bu ot. Ot söz türkün bir ot söz geliyip, doğru yazılıyan kaidesi boyunca. Şimdi bu yerde momoye tehe çosa kuyolguva deseniz hata bulup kalın. Şimdi momoye tehedeki şilşihadı ötkezilmek fiili geliyip. Demek bu yerde tehe bilen tehe sonu bana bu yukarıda kaide bu için doğru yazıyapsız. Şimdi bu yerde momoye tehan, şilşihan deseniz hata bulup kalın. Şimdi kaysı biri yakışı, kaysı biri yaman degen narsa yok. Bu her bir insanın misal için kimgedir yeşil rengi yok idi. Bu yakışı ki yaman degen emas. Kimdir kızılını, kimdir sarığını yoktırışı mümkün. Bu sen yaman rengi yoktırar ikensen, sen yakışı rengi yoktırar ikensen degen narsa yok. Sigi ham şuna be, albatta mara bunda yozulu şekli hata o degen narsa yok. Hemen uzun yozulu style şekli boladı. Bahane ise bizden de güçlü rak, bilimli rak, oktuvçular koyuşadı. Hop. Hop, rahmet. Gramatik malumat gerek. Ben hazır geçe birliğine savunladan uylayıp durup, bir kulasaki geldim de. Köpünce, hali koreys tili derecemiz 3'ga yetmasdan turib 3-chi daraja olishga harakat qilamiz va nimadir o'xshamaydi, asabiylashasiz, matnni tushunmaysiz. Hammasi siz o'zingizni koreys darajangizdan ko'ra yuqoriroq intilayotganingizdan kelib chiqadi. Har qanday natija ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, menimcha birinchi o'rinda kichkimi kayfiyatini tushirmoqchi emasman. Birinchi o'rinda ko'rsatmoqchi bo'lgan natijaga yarasha koreys tili daraja to'plash kerak. Koreys tili söz boyligi grammatika to'plash kerak. Bu siz mana bunaqa savollar ko'payaveradi. Oddiy misol, hozir tushuntirgan narsamni 2-chi darajada o'rgatiladi-da koreys tilida. Mana shu ma'lumot yo'qligi uchun mana bu yerda qaysi birini yozsam ekan degan savol kelib chiqadi. Iloji boricha avvalambor koreys tilini oshirishga harakat qilinglar. Ko'p savollar mana shunaqa koreys tili yetishmovchiligidan kelib chiqyapti ko'pchiligida. Umumiy holatda oladigan bo'lsa Hop, eng oxirgisi 54 sigi haqida tanishamiz. Biroz darsimiz cho'zilib ketar ekan bugun. Hop, 54 sigi. Ko'pchilik katta sigi nomi bilan biladi. Hop, avvalambor shart bilan tanishib olaylik va shartga qanday yondashishimizni shartdan bilib olamiz. Quyidagi mavzuning asosida o'zingizning fikringizni 600-700 talik yozing. Biroq quyidagi masalani shundayligicha ko'chirib yozib qo'ymang deyilyapti. Birinchi shart nima deyapti? Quyidagi mavzuning ichida o'zingizning fikringni yoz deyapti. Ha, erkin mavzu. O'zingiz xohlagancha yozasiz, lekin mana bundan chiqib ketmagancha. Va iloji boricha 600-700 bo'g'inning o'rtasida yozishga harakat qilish kerak. Va boshda boshlayotganingizda mana bu 3ta gap, 4ta to'rtta gapni ko'chirib qo'ymaslik kerak. Shundayligicha ko'chirib qo'ysangiz, to'g'ridan-to'g'ri 0 ball olasiz. Bu nima degani? Shartni o'qimadi bu o'quvchi degani. Shartni o'qimasdan yozishni boshladi degan mazmunni beradi. Shuning uchun avvalo shart bilan tanishib olib, shartda nima deyotganini ko'rib, keyin shartga qarab yondashish kerak. Xo'p, 54 sigida faqatgina koreys tili bilimini o'zi kamlik qiladi. Koreys tilingiz zo'r, mukammal. 6-chi darajagacha hamma qaysi qo'llanma asosida 6-chi darajagacha o'qigansiz, bilimingiz yetarli. Lekin degan joyda bor. Agar sizda yetarlicha dunyoqarash, jamiyatdagi muammolarga nisbatan sizda qarash, pozitsiyangiz, fikringiz, xulosalaringiz bo'lmaydigan bo'lsa, koreys tili bilim hech narsaga yaramaydi bu yerda. Iloji boricha ko'proq kitob o'qishga va so'nggi paytda misol uchun turli xil ijobiy YouTube blogerlarni ko'rishimiz mumkin. Ijobiy ma'nodagi
Çin dilden halka ilim ulaşmakçı, bilim vermekçi bulunan blogerlerin cüde köp görüşüne mümkün. Ular yakşı insanlarını, ilimli insanlarını çakırıp, intervjuları ötkütüşedi. Bana şu intervjularını görseniz, ha, misal için, bugün bir siyasetçinin intervjusunu görediyen bulsanız, siyaset hakkında fikriniz payda buladı. Yok ki, kaçtır ilim adamını görseniz, ilim alıştaki muammalarını kotarıp çıkanını görürsünüz de, ha, cemiyatı şunlaki muammalar var iken de, bana bunda yeçimler var iken de degen fikir payda buladı. Ve siz kaçanlarda kaçtır intervjuda görgen, yok ki, kaçtır dostingiz bilen mülahaza kılıp görgen mavzuyunu düşedigen bulsa, sizde fikir buladı. Ve şu fikirini karesçalap ifadelay olasız. Demek bir yerde fakat ki ne şunca ki kariz dilini bilişini uzun cüde cüde kemlik kıladı. Hop, keyingi masala. Asosan üç kısımda tashkil topadı. 54-sigi yazılı şekli bucu. Kırış kısmı boladı. Keyin asosi ve hulosa kısmı boladı. Bugün şular bucu atroflice yapacağımız. Avalan bor, bugünkü mazun, doğru, bugünkü mazunayımız. O'tgan 15 may kuni bo'lib o'tgan 82-chi to'pikda tushgan 54-chi sigini ko'rib chiqamiz. Pumonin chanyoyiga kun yong'yangil mitchini cho'njeda. Ota-ona farzandlariga katta ta'sir o'tkazadigan mavjudotdir. Pumoga otoki xaninoy tarazo chanyoyi insangi talajil sug'itda. Ota-ona qanday harakatlanishiga qarab farzandning taqdiri ham o'zgarishi mumkin. Kimankim Pumonun chanyoyiga chunyoqan yoki xalqanda. Shu darajada ota-ona farzandiga muhim rolni bajaradi. Otdan qo'sha qachon chunyoqan Pumo yoki xarigu Pumonun otdan nur yo'g'il heya xaninji texe texezo chashini singagil sishpisho deyilapti. Ya'ni bu sekin biz mavzuga yaqinlashib olishimizga narsa tashlab berilyapti o'rtaga. Keyingisi savollar bilan tanishib chiqamiz. Birinchi mavzu bilan tanishib chiqib olsangiz, ha, bu yerda hozir shu narsa haqida yozar ekanmiz degan sizda tushuncha paydo bo'ladi. Keyin har bir ta savolni o'qib chiqing. Birinchi savol: Pumoya yoki Karenin ilban chogiro, chogiro otdan qo'shindinga. Ota-onaning roliga odatda qandaylar mavjud? O'z fikrlarimizni chetinchangda qoldiramiz. Xoh o'zbekcha, xoh koreyscha. Ota-onani farzand oldida qanday roli mavjud sizningcha? Shunchaki shaxsiy fikringizni bildirsangiz bo'ladi. Misol uchun, eng asosiylardan biri desak bo'ladi, ko'ngilchoq. Iqtisodiy ahamiyati bor. Ya'ni boqish, kiyintirish, uy bilan ta'minlash, o'z yashasa, o'z yashayotgan uyni uy bilan ta'minlash hammasi iqtisodiyga kirib ketadi. Ya'ni umumiy holatda iqtisod o'zi nima? Pul deb tushunsangiz bo'ladi, pul taraflarini ta'minlash vazifasi bor ota-onaning. Yanacha. Endi chanyo deganda baribir shu ota-onani boshchiligidagi payti nazar tutilyapti-da. Keyingisi. Hop, kyoyup. Kyoyup yo'q. Yaxshi, ya'ni tarbiyaviy, ta'limiy roli bor ota-onani. Mana shu ikkitasi yetadi. Bugun bu mavzuda yozamiz degan emas, shunchaki qanday yozilishini sizlarga bir bor eslatib o'tmoqchiman. Avvalambor har bir savolga oid ikkita misol topib olishingiz kerak. Avval yozib olib, keyin kirishadigan bo'lsangiz osonroq kechadi. Keyingisiga o'tamiz. Ko'chun esa otdan qo'shib qajon chunyo hadada singil xaninga. Kim qaysi birini muhim deb olsa, shuni tanlaymiz. Bir tanlaganlar bir, ikkinchisi ikki. Said Ahmadchi, ko'yib yoki xalda menimcha diniy, ijtimoiy, iqtisodiy ta'limlarni hammasi kirib ketadi. Diniy ta'lim ham, dunyoviy ta'lim ham menimcha
ta'lim ichiga kirgizib yozdim. Mana shunday deb tushunsangiz xursand bo'lardim. Ota-onani iqtisodiy roli muhimroqmi yoki ta'lim tarbiyaviy roli muhimroqmi? Deyarli ko'pchilikdan ko'yib yoqay degan javobni oldik va xursandman. Endi shu rolni bajarish uchun ota-ona qanday harakat qilish kerak? Shiganni neda deymizmi? Vaqt ajratish kerakmi? Ota-ona farzandiga ya'ni ta'limiy tarbiyaviy vazifasini rolni bajarish uchun vaqt ajratish kerak birinchi o'rinda. Hop. Har doim farzandini ilm olishini tekshirib turish kerak. Bolani qobiliyatini bilish kerak. Vaqt ajratish. Kribo. Chanyoe. Ayo, qayerga yozilyapti bu? Chanyoe. Ota-onani ikkita ahamiyati bor deb oldik-a. Birinchi o'rinda farzand oldida iqtisodiy va ta'limiy ahamiyati roli bor ekan. Biz iltimos ekranga rassomchilik qilmay o'tiramiz. Mash. Iqtisodiy va ta'limiy roli bor ekan farzandini oldida. Biz bularning buning ichidan ta'limiy ta'limdagi tarbiyadagi rolini muhim deb oldik. Ko'yuk ham ta'lim ham tarbiya o'z ichiga olib ketadi. Diyorbek, iltimos ekranga chizmay o'tiramiz. Endi bu rolini bajarish uchun nima qilish kerak? Mana shu ta'limiy, tarbiyaviy rolni ota-ona bajarish uchun menimcha, bu shaxsiy fikrim, hammasidan ham ko'ra vaqt ajrata olish kerak farzandiga. Kuni kech bo'lmasa yarim soat, bir soat farzandi bilan suhbatlashish kerak. Kech bo'lmasa, misol uchun ham ta'limiy nuqtai nazar, ham tarbiyaviy nuqtai nazardan minimum bir soat vaqt ajratish kerak deb o'ylayman. Har qancha band bo'lishi, har qancha ish ko'p bo'lishidan qat'i nazar. Keyingisi, farzandlarining qobiliyatiga qarab yo'l ochib berish. Ya'ni, misol uchun farzandi zo'r musiqaga talanti bordir, rassomchilikka talanti bordir, yoki hisob-kitobga yoki kitoblar yozishga, she'rlar yozishga talanti, qobiliyati bordir. Shunga qarab unga mos bo'lgan yo'lni, imkoniyatlarni, vaqtlarini ochib bera olishi kerak deb o'ylayman. Shunchaki shaxsiy fikr sifatida ikkalasini tanlab oldim. Ko'plab ajoyib zo'r-zo'r fikrlar keldi. Barchaningizga rahmat. Endi elektron yozish haqidagi fikrlarga qaytamiz bir bor. Elektronda kirish qismi bo'ladi. Kirish qismida sekin gapni uzoqdan olib kelib, mavzuga yaqinlashib kelsangiz bo'ladi. Keyin
Xo'p, yoki osonroq yo'li borki, mana bu tayyor yuqorida gaplarni biroz boshqa shaklga o'zgartirib yozsangiz bo'ladi. Misol uchun, Pumonun chanyoyiga kun yomyangning nechini cho'njada. Ota-ona farzandiga katta ta'sir o'tkazadigan mavjudotdir deyapti. Buni o'rniga mana bunday desak-chi, Pumonun chanyoyiga opsimiyon andining cho'njada. Ota-ona farzandiga farzand oldida yo'q bo'lsa bo'lmaydigan mavjudotdir, ya'ni albatta bo'lishi kerak, bo'lishi shart bo'lgan mavjudotdir. Deb biroz o'zgartirib va so'zlarni ma'nodoshlariga o'zgartirib yozsangiz bo'ladi yoki har zamonda, har doim ota-ona farzandining oldida muhim ahamiyat kasb etgan. Ota-onaning qay darajada ta'lim olishi, farzandiga bo'lgan e'tiboriga qarab farzandning ham taqdiri, kelajagida o'zgarishlar yuzaga kelishi mumkin. Deb sekin mavzu yaqinlashib kelib, quyida biz sizlar bilan ota-onaning farzand oldidagi muhim rollari va bularning ichida eng muhim roli va ushbu muhim rollarni amalga oshirish uchun qanday harakatlarni qilish kerakligi haqida tanishib chiqamiz deb birinchi gapda nima haqida yozayotganingizni sekin yaqinlashib kelib, so'nggi paytda statistik ma'lumotlarga qaraganda deb, keyin agar ilmiy atama so'zlar keladigan bo'lsa, uni tanishtirib, misol uchun online swap yoki chulsengul mas farzandining tug'ilishini aytiladi, tug'ilishning miqdori aytiladi, tug'ilish miqdorini tushib ketish deydigan bo'lsa, tug'ilish miqdorini tushib ketish o'zi nima degani? Shulsing yul degan so'zining o'zi ma'nosi nima? Shularni bir bor tanishtirib o'tib, quyida sizlar bilan mana bunday matn bilan tanishamiz deb kirish qismi yoziladi odatda. Yoki osonroq shakli mana bu yerdagi so'zlarni ma'nodoshlariga o'zgartirib kirish qismi yozsangiz ham bo'ladi. Kirish qismini boshda bitta abzas tashlab, bitta bo'shliq tashlab yozasizda, keyin asosiy qismiga o'tayotganda ham bitta bo'shliq tashlaysiz va asosiy qismida mana bu uchta savolga javob qaytarishingiz kerak. Pumoye chanyoyiga myokkaji yokkaritta. Ota-onaning farzandiga bir nechta roli mavjud. Chotche, kyongje chot deb turib, avvalo savolni tanishtirib o'tishingiz kerak. Hozir xuddi mana bu haqida yozaman degandek. Keyin bitta gapingizda bitta ahamiyat haqida ma'lumot berib, keyin gapingizda keyingi ahamiyat haqida javob berib. Keyingi savolga o'tib, bularning orasida ikkalasi ham muhim, lekin mana biri biroz bunga qaraganda muhimroq. To'g'ri, ikkalasini ham tasavvur qilib bo'lmaydi, lekin baribir ichida mana bunisi muhimroq, deb avval savolni tanishtirib, keyin ikkinchi savolga o'zingiz yozgan fikrlaringiz, tanlab olgan fikrlaringiz, keyin uchinchi savolni tanishtirib, unga oid fikrlaringizni yozsangiz bo'ladi. Avvalo baribir mana bunday savolni oldiga o'zingiz tanlagan variantlaringizni, fikrlaringizni yozib oling. Yozib olsangiz, nima haqida yozishingiz aniq bo'lgandan so'ng kirishib ketsangiz bo'ladi. O'zi elektrongacha yetib kelish uchun nima qilish kerak? 50 daqiqa vaqt beradi xolos umumiy sigiga. Buning uchun siz iloji boricha 51, 52 va 53 larni yozayotganda vaqt tejashingiz kerak. O'rtacha tavsiya ma'nosida 51 ga 5 daqiqa. 52 ga ham 5 daqiqa. 53 ga 10-15 daqiqa. Va 54 ga shunda 25-30 daqiqa qolyapti. Agar mana shu ketma-ketlikka rioya qiladigan bo'lsangiz, sizda yaxshigina vaqt ajralib qoladi. Buning uchun esa menimcha yetarlicha tajriba kerak deb o'ylayman. Xo'p, vaqtingiz oz qoldi. 10 daqiqa vaqtingiz qoldi. Birinchi o'rinda 54 tabanchini bo'sh qoldirmaslik kerak.
bo'sh qoldirsangiz sizda aniq 0 ball bo'ladi. Aniq 0 ball beriladi. Mana shu narsani unutmang. Hech bo'lmasa nimadir yozishga urining. Xatomi, to'g'rimi? Ball olishga umid bo'ladi birinchi o'rinda. Keyin sizda agar vaqt yaxshiga nazaralib qolgan bo'lsa va mazmunni ma'lum bir ma'noda tushunayotgan bo'lsangiz, lekin to'liq yozishga vaqtingiz yetmaydi. Hech bo'lmasa har bir savolga oid biroz-birozdan javob qaytaring. Har biriga ikkitadan gap bo'ladimi? Har biriga oid ikkitadan gap bo'lsa ham yozib. Rosa yetmasa shunchaki savolga javob bering. Ota bir nima desam bo'ladi? Birinchi gapni birinchi savolga javob qaytaring. Ota-onani odatda mana bunday rollari bor. Bularning ichida mana bunisi muhim. Buning uchun ota-ona mana buni qilish kerak deb 3 dona gap yozsangiz ham 5-10 ballar, 5 yoki 10 ballar atrofida ball olsa bo'ladi. Hech bo'lmasa harakat qiling. Oldindan o'zingizni hukm chiqarib olmang. Men editorgacha yetib bora olmayman, yoza olmayman degan hukm chiqarib olmang. Ko'pchilik, misol uchun 2 yildan beri topik bo'yicha dars berib kelayotgan bo'lsam, ko'p o'quvchilar chiqqandan keyin vaqtim bo'ldi-yu, mashq qilmaganim, tayyorlanmaganim uchun yozishga imkon bo'lmadi deyishadi. Shuning uchun oldindan hukm chiqarib olmang. Qayerdan bilasiz? 51, 52, 53lar oson tushib, bir pasta yozib qo'yishingiz ham mumkin. Ko'p vaqtingiz qolsa, azoblanib o'tirmasdan, elektronga yozish yozayotganingiz hech bo'lmasa, har bir yo'l bittadan gap. Sal ko'proq vaqtingiz bo'lsa, ikkitadan gap qilib yozing. Bittasiga ko'pgina qilib emas. Har biriga oz-ozdan vaqtingizni 3 daqiqa, 3 daqiqadan bo'lishga harakat qiling. Mayli kirish qismini yozmang, mayli yakunda xulosani yozmang. Hech bo'lmasa har biriga oz-ozdan bo'lsa ham yozishga harakat qiling. Normal shaklda kirish va asosiy qismni yozib bo'lgandan so'ng esa yakunda hozirgacha biz sizlar bilan ota-onaning farzandining oldidagi ahamiyati va uning uchun ota-ona qanday harakat qilish kerakligi haqida tanishib chiqdik. Qisqacha qilib aytganda, ota-onaning farzandining oldida bir nechta muhim rollari bo'lib, ular uchun ota-ona mana bunday harakat qilish kerak deb yuqoridagi matnni qisqa va lo'nda qilib, bitta yoki ikkita gapni ifodalashingiz kerak. Shunday yuqoridagi matndan xulosa o'rinda yozasiz. Xo'p, endi ushbu ekrandagi 54 bo'yicha emas, umumiy ma'nodagi 54 bo'yicha savollaringiz bo'lsa eshitaman. Xo'p, ustoz, bu safar 53-chi topikda qanday mavzu tushadi deb o'ylaysiz? Shaxsan men qaysidir mavzu tushadi deyishim qiyin. Qilsa-yo, so'nggi paytlarda nima muammo bo'layapti? Haroratni ko'tarilish mavzusi yana qayta tushishi mumkin deb o'ylayapman. Hozir o'zim ham rosa issib o'tiribman. Agar shovqin demasangiz, konditsioner yoqaman. So'nggi paytlarda yildan yilga o'rtacha harorat oshib boryapti. Balkim shu mavzu tushishi ham mumkin. Odatda so'nggi paytlarda eng ko'p muhokamada bo'layotgan mavzular tushadi. Yana qanday mavzular tushishi mumkin? Hop. Shunday. Chigu undan xo bo'ladi. Kihu pyon xo bo'ladi. Yujim shaklini ko'rmagan ekanman. Yujim bilan yujimni farqi bormi so'ziga kirishda? Yujimni ko'rganman, lekin yujimni ko'rmagan ekanman. Siyosatga oid mavzular juda kam tushadi-yu, lekin bilib bo'lmaydi. Juda kam tushadi. Ko'proq ijtimoiy muammolar, misol uchun qariyalar muammosi, ishsizlik muammosi, tug'ilishning kamayib ketishi, yana qanday? Jismoniy mehnat bilan qilingan ishlarning o'rni kamayib, aqliy mehnatning o'rni ortib borayotgani, ta'lim, mana shunday shakldagi muammolar ko'p tushadi. 54ni bajarmasa topik necha olsa bo'ladi? Endi bu tetki va ilkini 51, 52, 53 qay darajada yozganingizga bog'liq. Lekin takrorlayman, oldindan o'zingizga men 54 yoza olmayman degan
hüküm çıkarıp olmam. Bugün Avrupa davlatlarda topik bulup ötken, ularga başka mavzu beredi. Şambe günü buladigan topikke başka mavzu, yakşambe dengeye başka mavzu beredi. Ertegi Koreya ve Uzbekistan'da topik bulup ötedi ve hakikatte ikkalesige bitta mavzu uçredi. Lekin Koreya'daki topik imtihanı da tur yarımda ötken de tugaydı ve telefonlarını tarqatıp, telefonunu yapıp sizge haber birleşkünce saat 5 bo'ladi Koreya'da. O'zbekistonda esa 1 bo'ladi. Siz imtihon boshlayotgan bo'lasiz. To'g'ri kelmaydi. Ko'pchilik endi bu borada ham menimcha savollar bo'lsa kerak deb o'ylab javob berib qo'ya qoldim. Xo'p, bugun asosan shu edi. Biroz dam olamiz va endi soat 22:30 da imtihon jarayonlari haqida va imtihonga nimalar tayyorlab olib borish kerakligi haqida yana bir bor dars o'tamiz. Birozdan so'ng soat 22:30 da ko'rishguncha. O'zbekiston vaqti bilan esa shunda 18:30 bo'ladi.